Assalomu alaykum uzr yangiliklari. Bugun bizda yangiliklarimiz Uzbom haqida bo'ladi, G71 haqida, Fabbit Boy haqida bo'ladi. Qani ketdik, kanalga podpisa bo'lishni unutmang, like bosishni unutmang. Katta foyda olish vaqti keldi. G'olib komandalarni oldindan toping va katta foyda qiling. Omadsiz hisobni o'chirib tashlang va qaytadan bizning silka orqali ro'yxatda o'ting va 2 million so'm bonusga ega bo'ling. Omad silkasi opsiyonida bo'ladi, o'z omadingizni sinab ko'ring. Betboy haqida juda ko'p kishi yangilik kutgan edi. Istoriyasiga jonli aytib qo'yib qo'ygan va TikTok tarmog'iga ham yuklagan ekan. Qani ketdik, videoni tomosha qilamiz. Xayolimdagi bormisdan, unda yo'dirsam menga. Tushib paytlan eslasam, asab kuzlar vaypilet. Unga beganadir uyat, unga kerak emas o'riyat. Uni har noch yaxshilab qilib turish kerak. Hayotimdagi bormisdan, asl ismi Xurriyat. Qozi uni biznesi Brazerstan plagiat. O'sha saytga kirsa unda zo'r bo'ladi kayfiyat. Bir oyda 3-4 kun chekib turadi aziyat. Qani o'sha yaxshi niyat, yo o'sha gitara. Kunduz kuni skver, kechasi kvartira. Qalay hozimasam, yo naоборот tazam. Ko'rinmay qolding skverda 3 kunlik pauzam. Yoqtirib har xil pozani topsan u bitta yo'q, zo'r beribsan. U popsang shop rekomend bidir-bidir. Qimenda atmaska, sanam yuraydan sevganmisan. Xurriyat bikaraska. Keyingi yangiligimiz Uzbom haqida bo'ladi. Uzbom ham jonli tarzda aytib yuklab qo'ygan Instagram sahifasiga va Telegram tarmoqlarida ham aylanmoqda. Tomosha qilamiz, ko'ramiz, kommentariyada fikrimizni yozib qoldiramiz. Keyingi yangiligimiz G71 dan bo'ladi. 31 oktyabr kuni Sevgi Barmon nomli konsert dasturi bo'lyapti. Tayyorgarlik podgotovka qilyap, G71 shaxsan o'zi ham video tarzida kelishlaring mumkin deb Instagram sahifasiga qo'yilgan. Sardor Safarov, Uzbom, Fayzi, Sarvarxon, eng qizig'i Zohid ham shaxda bo'lar ekan. Uzretga birinchi marta menimcha Zohid Uzretni partiyalarga vustupat qilishi. Mana shu ko'rsatilgan nomerlarga bemalol telefon qilib, bilet sotib olib kirsangiz bo'ladi. Soat 16:00 da 31 oktyabr kuni deb aytilgan. Unda gapni cho'zib o'tirmayman, videosini tomosha qilamiz va fikrimizni kommentariyada yozib qoldiramiz.